Samarqandga chiqib ketadigan darvoza. Sumkalik darvoza bu. Qalinligi qanaqa buni? 1.8 da qilingan. 1.8 da? Yondorlarichi? Yondorlari polni 12 li rossiyski ishi beradi. Ya'ni 5 tonna 10 tonnali mashina o'toradimi? Bo'lasi. Mana o'ka mana shu darvozani chiqqaniga qancha bo'lgan bo'lsa, misol uchun 5 yil bo'lmi, 7 yil bo'lmi, 8 yil bo'lmi. Hozirgacha 8 yil olamiz mashina bo'lmi. Dostlar, darvozalarni bazasiga kelganmiz. Birinchidan ma'lumotini berishga harakat qilamiz. O'sha Hikmatullo akamdan batafsil ma'lumot olishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Omonmisiz? Sizlar bilan, aka. Zakazlar qali bo'lyaptimi? Zakazlar Allohga shukr, sekin bo'lib turibdi. Xudo xolasa. Yangi darvozalar bor deganingiz, yangidan yangi dizaynlar, yangidan yangi zakazlar. Zakazlarda o'rnatilgan videolar ham bor, ha? O'rnatilgan videolar ham bor. Toshkentga, Andijon, Farg'ona, Samarqand. Qisqasi bor aka, videolar hammasi uylarga o'rnatilganlarni. Listlik darvoza, qo'l mehnati, shtampovka hammasidan bor. Bo'ldi. Video davomida cheris-cheris qo'yib boramiz, xudo xolasa do'stlar. Xo'p, birinchi darvozamizdan boshlasak do'stlar. Keyin birinchidan ketaveramiz. Xo'p, qaysindan boshlaylik? Birinchi mana shundan boshlaylik. Bitgan darvozalardan, aslom aka. Mana darvoza, aka, qo'l mehnati. Xudo xolasa qo'l mehnati darvoza. Bu yangi chiqdi bu. Buni yonida mana girdi deymiz-ku. Aha, yondorlari. Yondorlar bilan, ustalari bilan chiqdi. Men sizga uni rasmini o'tkazib beraman. To'lab olasiz buni. Xudo xolasa, inshaalloh. Mana darvozamiz xudo xolasa bitta. Samarqandga chiqib ketadigan. Samarqandga chiqib ketadigan darvoza. Sumkalik darvoza bu. Qalinligi qanaqa buni? 1.8 da qilingan. 1.8 da? Yondorlarichi? Yondorlari polni 12 li rossiyski ishi beradi. Ya'ni 5 tonna 10 tonnali mashina o'toradimi? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bu 3 qavatli bo'lgan darvoza. 3 qavatli? Ha, 1.8 list bor. 1.8 mana mana. 1.8 tepasida mana qa list qo'ygan, mana shivshaviydi. Ya'ni nima bassa, hali shpaklopka bas. Yo'q, bu list o'ka bu. Buni orqa tarafidan okay, yana bitta sumkani qo'yib turib, sumkani orqasiga yana bitta list bo'lsin-lar. 3 qavat, 2 qavat 1.8 li list bor, 1 qavat qanaqa list bor. Nechiga necha hozir bu? Buni razmeri buni usti ham borda, hozir orqasini ham ko'rsatamiz. Ustilari bilan pulni oladigan bo'lsa 4.20 mi, 4.30 mi shunaqa qilingan usti. Umumiy bo'lsa 3.40-3.35 ga chiqaveradigan darvoza. Kvadrati qanaqadan kelishamiz buni? Buni 1 kvadrat metri 1.600 ming so'mdan 2 qavatligi, sumkaligi 2 million so'mdan 3 qavatligini o'rnatamiz yo'llari bilan. Yondorlari bilan shvellerda rossiyskida qilib 6 ga 4 bo'lgan, oka, 6 ga 4 profilli qalinini ishlatilgan. Bu devob kiraskami? Bu 7 stekadir. Yo'q, bu devodan ham yaxshi bo'lgan. Xo'p, xolasa. Muddati uzoq ekanda xizmat qilishi xudo xolasa. Xudo xohlasa, ha, endi bir beramiz, endi biz ham hech kimga oldindan ham aytardik Islom aka, endi ozgina video chiqarmay qo'ydik. Oldindan aytardik, aka, hech kimga biz 30 yil, 100 yil garantiya beramiz demaymiz, lekin qo'yib beryapmiz. Eng nima narsa bo'lsa ham yaxshisini ishlatamiz aka. O'zimiz uyimizga qanaqa qilib darvoza qilsak, biz ham uyimizga shunaqa qilib darvoza qilib beramiz deymiz hamma. Xudo xohlasa, endi xizmat qiladi. Inshaalloh, inshaalloh. O'zimizga ham davri yo'q-ku. O'shanga aytaman, men oldinroq shunaqa derdik-ku. Mana ulargacha, shu gullargacha ko'rinib ko'rib qulganda mana. Buni hozir qanaqa temirmi, temirmi, nima bu? O'shaqa deydi, gul chiqarib qo'yilgan. Gul chiqarilgan. Bo'ldi, tushunaman. Buni ko'rsatay, aka, mana 1 million 600 ming so'm, 2 million so'm, aka, 3 qavat deydi. 1 million 600 mingdan boshlanib, 3 milliongachami? 2 milliongacha. 2 milliongacha. Eng zo'ri, o'sha didga qarab nima qilib berilaveradi? Dizaynlari bor. Xudo xolasa. Darvozamiz bor, aka. 2 qavatlik, sumkalik bo'lgan darvoza. Qashqadaryo viloyati
Qashqa dorog'iga yakka boqqa chiqib ketadi. I yana bir narsaki, dastavkasi bepul. Olada qistirib ketganim sababi odamlar so'ramasin degan maqsadda haliga ovoragachilik bo'lmasligi. Qirg'izistongacha. Bor yo'q, chiqaryapmiz. Qirg'iziston, Tojikiston ham chiqarib berdi. Ana do'stlar. O'zbekistondan tashqari Tojikistonga ham, Qirg'izistonga ham iloji bor. Bor. Nitralkagachami? Nitralkagacha. Agar kelishib qolsak, uylargacha olib qo'yib beriladi. Ham o'rnatib ham beriladi, kelishilsa. Tushunam. Qorachoq o'rnatib berdik, Bishkek o'rnatib berdik. Tog'oqlasa bor. Behijolat. Xo'p, buni bu darvozamiz ham o'ka xuddi ana uni o'xshatib aytganimdagi 1.8 li list o'ka bu. 1.8 li list. 1.8 mana o'ka. Bu brusichi. Bulusi bor o'ka, 1.8, 1.8 tepasidan anaqa bo'lsa, anaqa ikkilani qo'yiladi, aynan bezakda bu. Bezak. Ya bir para shaqanni bo'lmaydi, bular bir xil bo'ladi, qora stenkasi yaxshi. Tushunarli. Ko'tar profil bo'ladi, 6ga to'g'ri 1.7 stenkasida qilib beramiz. Aha. 1.8 les, 2 qavat, 3 qavatgacha qilsa bo'ladi. Nechiga necha hozir bu? Hop. Nechiga necha? 4 3 nechiga necha edi? 65ga 4. Yo'q, gazetada Okey, bunun razmeri 3.65 iğne, balantlıki turu 30. Üstü yan var da, ben üstünü yok da. Bu oldu, üstü de alaka gülleri var mı? Üstüleri bilen var, değil mi? Üstü nerede? Nabattakisi? Bana o darboza bu, o şey sizden güde kurtarma. Yani kol mehnatı, hani katta vallahi ki de. Sinirli. Biliyor Yani azı trendte bolyet ki. Hiç kim dedi mi? Materialni yaxshi qilib, 1.8 bunda, 1.8 qilib oldiga o'tib profillarni qalin qilib, bunda qorasidan qilib rossiyskiy stapon, rossiyskiy chevelar qilib kirsangiz, o'ka, bu darvozalar zo'r darvoza. Xudo xolasa. Sizlar ham rossiyskiy chevelarda qora rossiyskiy profilda qilamiz, qora profil oldiga o'tib qorasida qilamiz. Xudo xolasa. Bu yerga nimalar, ruchkalari qanaqasidan bo'ladi? Rossiyskiy zamon qo'yiladi bu yerga. Yana bir narsa. Bizim shunaqa bo'lganda. Aha. Yana bir mahsulot bor ediki, ya'ni maslahat, ha, tilimamdicha nima bo'lib qoldi? Xo'p. Obunachilarimizga qana ma'lumot bera olasiz, misol, aldanib qolmaslik uchun. Nima narsada? Darvozada. Ha, darvozada. Bir o'zingizdan nimangizdan kelib chiqib. Xudo xohlasa, o'ka, endi o'zingiz fikrsizdan deymizmi? Yaxshisini qidirishadi, endi xudo xolasa. Xudo xolasa tekshirib olamiz, inshaalloh behijolat. Ustalarni olib kelib, nima material, o'zi asli bizni narsa emas, o'ka ustiga kraska sepgandan keyin nima narsa ishlatilgani bilinmaydi, ertaga o'sha narsani ishlatdim, keyin ishlatmadim, keyin. Sorkadan chiqqandan keyin holatda bitta chaqiramiz, mana shu atrofda bo'lsa, masalan, video qilib postanni sorkadan chiqqan holati bormi, o'ka. Nima narsa ishlatilgan, hammasini jo'natib turiladi. Ko'rib turishadi. Hozir 100% ishansa bo'ladi. Behijolat o'sha Telegram orqali bemalol rasmlar tashlab beriladi. Qilib ketayotgan jarayonga. Yana aytaman, bir kishining haqqi bizga kerakmi? Yo'q, anchadan beri ishlaymiz, to'g'ri. Lekin sizdan hali, misol, Islomjon uka deb hali murojaat qilishgan yo'q. Xudoga shukr, misol, anchadan beri ishlaymiz. Nima xijolatchilik bo'lgan yo'q sizlar orqali. Xudo xolasa. O'sha endi aytmoqchi bo'lsam, o'kin nima narsani kim bilan nima narsani kelishsak, o'ka undan o'rtaq ham qilib bermayman, undan pas ham qilib bermayman. Xudo xolasa kelishilsa, qo'llar kelganicha xudo xolasa sharaf. Bu nechiga necha? 3.30 eni, 3.70 balandligi. 3.70 balandligi, 3.30 eniga. Andijon Asaka bor-ku? Aha. Asaka sharqxon yo'li bor. O'sha yerga o'rnatdi. Asakaga ketargan bo'lsa. Asaka sharqxon yo'li bor. Buni kvadrat qanaqa? Ana, eshitdilaringiz do'stlar, navbatdagisi. Ha, bu oxirgi model. Ha. Samarqand. Ha, Samarqand. Samarqand. Ha, opa borakanlar. Ayol zakaz berdilar, xudo xohlasa shu o'ka mana. 1 kvadrat metr buniki 1400 ming so'm. Shunkalik bo'lgan darvoza. 1400 ming so'mda 3 qavatlik. Tushunarli.
Listlerga keladigan bo'lsa, 18lik list o'ki. Orasi 18lik. 18 tepasidan o'ki shirshaviy list qo'yiladi. Ya'ni ustidan bosib yuboriladi. Ha, ustidan bosib yuboriladi. Hali taraflamaslik uchun nima bo'lgan? Mo'shnik bo'lgan. Tushunarli. Shirshaviy list bo'lgan tepasidan 2-2 vibra bor o'ki, har bir test o'ki vibra. Bu endi vibrasi endi bitta tomondan ki ma'lumot undan ma'lumot, yomg'ir tushsa, nima bo'lsa zanglatmaydi. Zanglamaydi, xudo xohlasa. O'ki, hozir eng ko'p darvoza to'g'risini aytish kerak, o'ki, zang chiqaryapti. Zanglayapti. Eng ko'p darvoza to'g'risiga o'zimizga ham bo'ldi. Endi o'shalar bir hali yaxshi qilishlarni yapib, qo'ldan kelganicha o'k iloji bo'richa o'ka. Lakka ham yaxshisini ishlataman. Ustidagi kraskasini ham yaxshisini ishlataman. O'ka, tish o'lanini qoldirmasangiz o'ka, qo'shib qo'ymasangiz darvoza xizmat qiladi o'ka. Xudo xolasa. Material yaxshi bo'lsa o'ka. Yillar xudo xolasa 5 yil, 10 yil, 20 yil qilib. Xudo xolasa. Inshaalloh. Xo'p, biz ham hamma narsaga o'ka bir 100% garantiya demaymiz. Yo'q, o'shunaqa yo'q. Aytgan narsamizni o'rnatib berishimizga, qo'yib berishimizga o'ka 18 list dedik-ku, 18 olib beramiz o'ka. Lekin hech kim o'ka mana shu paytgacha o'ka necha yil bo'lgan bo'lsa, bir kishiga biz 10 yil garantiya beramiz, 20 yil garantiya beramiz degan emasmiz, o'ka? Xudo xohlasa xizmat qiladi deb beramiz biz hammaga. Ustidagi kraskasini biz ham uyda ishlab chiqarmaymiz o'ka, biz ham sotib olamiz buni. Tushunarli. Materiallarni hamma narsasini o'ka. Shunga chiroyli xizmat qilsa, tepasida bekuq bo'lsa, yaxshi xizmat qiladi, o'ka, chiroyli qilib. Ya'ni o'zimizga bog'liq bo'ladi-da. Ha, o'shunaqa, o'ka. Misol avaylab ishlasak, avaylab ishlasangiz, ya'ni o'zimizni moshinadagi narsa deb, ya, to'g'risi. Tushunarli. Aslab yuvib, artib ishlatsangiz, sizga og'riz turadi, mana. Bu ham skromniy narsa, o'ka, bu ham. Buni yondorlari qanaqa? Yondorlari ham xuddi aytdim ko'p foydali. 6-4 profil, o'ka, shiverer bo'ladi, o'ka, 10lik shiverer qo'yni shunaqa, o'ka. Yo'q qolsak, o'ka, mana yondorlarni ko'rsatib shiverer bo'ladi. Mana do'stlar, aynan nimachasiga shveyler bo'lgan, bu rossiyskiymi? O'zbekistonniki, o'ka. Bu O'zbekistonniki. Ha. Tushunarli. Qaysi darvozamizniki? Mana shu darvoza. Mana shu darvozani usti. Usti qismi mana shu. Endi bularga aytdiki, shveyler rossiyskiysi bor, qo'yib beraylik desak, yo'q, biz O'zbekistonniki bo'lsa, uloqsiz bo'lsa. Ha, uloqsiz bo'lsa, o'zi zakazga ko'ra bo'libdi deydi. Ha, uloqsiz bo'lsa, endi rossiyskiy shveyler unaqa 3 metr, 5 metrlik bo'lmaydi, aka. Kichikroq bo'ladi. Okay, bo'ladi, kam o'ka, to'g'risi. Topish qiyin. Topish qiyin, tushunarli. O'shangacha bittada uloq tushadi, rossiyskiy shveylerda. Menga yo'q, uloqsiz bo'lavermasin. O'zbekistonniki bo'lsa, nima xop dedik? O'zbekistonniki bo'l berganmiz. Mana mana shu darvozani usti qismi o'ka, mana. Usti qismi. Bu hammasiga rasman o'tkazib beraman. Video davomida qo'yib yuborasiz. Xudo xolasa. U yerda yasalayotgan joy ham. Ya'ni bo'yalayotgan, bitayotgan, xudo xohlasa, bitib qolganlari bor, bitmaganlari bor. Mana bu bitayotgan ekan-a? Bitayotganlari. Bu mana bu darvozalari. Bu ham mana shu darvozamizdan ekan bo'lsa, orqa tomoni-a bu? Oldi darvoza. Ha, gullar bosilmagan. Pul-pullari bosilmadi. Boshqa qilinmagan hovli. Buning nozir ishi bor. Tushunarli. Buni ham qibirsak, xudo xohlasa, ustilarga gullarni o'rnatamiz, boshqa qilamiz. Mana mana shu oka mashina kimiki bo'lsa ham, akasini chaqiramiz, o'ka, keling. Darvozangiz bitta, bitta kelib ko'rib keting. O'ka, svalkadan chiqdi. Ustiga kraskasini sepamiz, deymiz, kelib ko'rib ketishaveradi, bemalol. Mana bu 6-4 profillar qorasida ishlangan, mana. 6-4 qora profil. Tushunarli. Mana bu yerda yangi zakaz. Bu ikkinchi qanat, a? Ikkinchi qanat. Ha, bunga yana bir qavat, ikki qavat, uch qavat. Mana do'stlar, realni ustida kelib oldik, mana. Shumkalari bilan. Xudo xolasa. Mana o'sha mana ham o'sha bitta darvozani narx qildi. Nima qilinyapti, o'ka? Ana darvoza bo'ldi, uni ham. Ha, o'rtadagidan. Aha. Mana shu darvoza. Mana shu darvoza endi boshlanibdi, adashmasam. Endiga adashmasam 3.95 ham shunaqa, o'ka, balandligi 3 metr bo'lgan darvoza. Haliyadaqa byudjetninglari ham bormi? Zakaz qilsak, ishda. Byudjetni endi haligi shtampovka deydi-ku. Shtampov bor. Bor, ulardan ham. Bor. Xolos ulardan ham ko'rsatamiz sizga. Xudo xolasa. Bizda ham o'ka mana bunday foto qo'yib o'ka mana. Bursakdagi qanaqa deb ko'p so'rashadi, o'ka, bizdan mana. Qarash bo'ladimi, qalin bo'ladimi deb o'shanga mana bursakdagi mana rossiyskiy list, o'ka, bo'lmaydi. Hech qanaqa egilmaydi ham, boshqa ham bo'lmaydi mana. Tushunarli. Yo'q, qamotaylik, o'ka, mana bu yoqda bo'lishim, mana ko'rishing. Bu darvoza ko'rdik-ku, skromniy darvoza. Ha, o'rtani. Ikkita yo'llari bilan qo'yib berayotganmiz endi. Mana tepalarini ko'rsatasiz sizlarga. Bu yondora, ya'ni devorga qisib qo'ysangiz, o'ka, mana ustki qismlari ham bor, o'ka. Hozir bu devorga chiqilgan ustibita, bagati ko'rinish uchun. Tushunarli. Mana shveylerlarda bo'lgan. Bu rossiyskiymi bu? Rossiyskiy, o'ka. Mana. Do'stlar. Mana tay qismini ham bitta ko'rsatay-chi. Mana tay qismlari, do'stlar.
Görüşlerim mümkün. Bir tane daha kapıyorlar geçiyor yani. Belki ne kadar var? Ha, yine güller var. Abi üstüler geldi. O zaman da bakat. İnne gülü söz. Daha o zaman uzun skrom değil mi? Bülün de benim skrom diye kılış karakter. İlo ucu var. Mesela daha o zaman uzun skrom diye bu kadar. Üstüler geldi. Gülleri kapatsa. Kuney bu kadar. Ha. Başkana bu mesleği için? Uzunca yaraşkan da. Kip çıkan onda kalemiz de. Doğru. Kiçkine pülüge o mağaya da o damla. Doğru. Hı hı. Uzun hem o kadar bilmemiz. 14 milyon, 15 milyon olarak. Maşı darvozamız hazır, bir yarım milyon atrafı da bitiyordu. Ha. Bormaydı, onun geçen bormaydı. Şimdi razmeri hem kattı, şimdi doğrusu. Materyali bor, bir kavat, iki kavat, her kere. Zakaske göre? Zakaske göre, okey. Bana şunu uzayam, o koşta kadar. Şimdi o 14 milyon, 15 milyon topuştu, ama o uzun bömeydi. Resiyede, ben arsa geçti, kanakan arsa geçti. Biz gelme için arsa blenderdi. İşimiz geldi, doğrusu da okey. Agar yo'lda ish bo'lib tursa, ishlar yaxshi bo'lib tursa, xudo xohlasa bizda ham yaxshi bo'ladi-da, zakaz o'rnimizda. To'xtamaymiz o'ku. Yo'lda ozgina bir notinchlik bo'lsa, o'ku bizga ham bilinadi. O'shunaqa, o'shunaqa. Hamma yoqqa ta'sir beryapti. Yanaki, hozir bugun ketegona nechta darvozamiz tayyor? O'ka, xudo xohlasa, mana shundan ham qizimizga 4ta bo'lsa, 5ta darvoza berib yuboramiz. 5ta darvoza? 5ta viloyatga ketyaptimi? Ko'rsatib qo'ya o'ka, har safar shunkani so'rashadi. Mana shunkasi. Nima narsa ishlataysizlar? Vata dedi mi de? Stikla vata. Stikla vata. Nerede? Nerede? Allah'ım ya maçı kursatıyor. Şuraya bana baksa. Gap yok. Ho, vada kiraz yakalıp ne makalini etkeni? Bana materyallerimiz. Bunu bu ne hazır zeynep olgan ki tozalaysizlar da buni? Ha buni tikkandan keyin yo'q, sovarkadan tikkandan keyin yo'q, buni qo'lni yo'q, yuvadan keyin yoki o'zinaligini qilsa cho'tkasi bor temir, shuni tozalab zangini chiqarib tashlang. Agar buni yaxshi bo'lib tozalamasangiz, tegini zo'r ishlov bersangiz yo'q, darvozani o'zi yaxshi turaveradi, yo'q. Ishlovga bog'liq. To'g'ri, tegini zo'r ishlov bilmasangiz yo'q, o'zini narsa qilsangiz yo'q, endi bizga ham to'g'risi yo'q, tinchlik kerak, yo'q. To'g'risida bir kishidan 10 millionga zakaz oldik-ku, aka. O'sha odam uyiga o'rnagandan keyin bizga aka minglarmi rozimiz desa, buni aka bizga boshqa narsa kerak emas. Ha, halollikda ish ko'p. Xudo xolasi. Bizga boshqa narsa kerak emas, aka. Chunki shuni orqasida ota-onamizga, oilamizga non yediramiz, aka. Minglarmi rozi emasdan. Darvozam uyimga keldi, ota-onam yo'q, oilamga yo'q. Rahmat desin, mulla aka, boshqa undan bir bitta narsa biz talab qilmaymiz. O'zimiz kelishgan pulimizni olaylik, aka. Bo'ldi, biz birog'iz gapimiz yo'q. Okay, mingdan ming rozimiz bizlar mehnatimizga. Yaxshi kunlarga ishlating deymiz, okay, bo'ldi. Boshqa gap so'z yo'q, xudo xolasi. Bo'ldi, tushunarli. Mana okay, materialni mana kim bilan nima narsani kelishsak, okay, mana buni ham ko'rsatyapman. 6 ga 4 profil, okay, mana qalinligini ko'rsatyapman. Rossiyaski, okay, qalin, okay, mana. Qora profil, oq profil, bu qora profilda. Tushunarli. Bu yerda yana bitta darvozamiz bor ekan-a. Skrolni. Bu tepa qismiga mi bu? Bu tepa qismiga ishlatilgan materialimiz do'stlar. Xo'p, mana shvellar ko'rishlaringiz mumkin. Bu aylanmachasiga shvellar bo'lgan ekan-da? Ikkita yo'llari. Aha. Bu 8 list, o'ka 8 ga 4 da bo'lgan. 8 ga 4. O'qimas, o'ka, rossiyski, qora o'ka mana. Yana bitta narsasiga O'zbekistonlik ba'zilar aytishadi bizga, nechi pullarni deyshadi, darvozani deyshadi. Masalan, uchta 900 ming so'mdan kvadrat aka desak, deydi, 750 ming so'mdan bir joyda aytdi, 850 ming so'm. Aka, bu 8 list dedi deyshadi. Bu 8 list o'zi bilan bitmaydi, o'ka bu narsa. Yana bir narsaga, deganlar, bu 8 o'zi bilan bitmaydi, o'ka bu. Yana bir narsaga ahamiyat berishlaringni xohlardim, do'stlar. Bu yerini ko'rgan bo'lsangiz, addeni kesib, svarka qilingan, shuni olib borib qo'yilmagan. Shunaqa, o'ka. Fors deyiladi, o'ka. Mana shunaqa qilib chiqarilgan, o'ka. Hech qayerda bir ochiq joyda bo'lmasin deymiz, o'ka. Darvozani iloji bo'lsa, o'ka, ninada bo'lsa, kichkina bitta tishiga bo'lsa, o'ka. Yomg'ir oqqan o'sha yerga zang o'qadi, o'ka. Iloji bo'lsa, o'ka. İş kaldırmam. İşte böyle 8 litre. Orkası kana kadar güllü mü bunu? Orkasını ne yaptık kursatsak? Bana orkaları dostlar. Bana bir kavatlı darvozamız. İkinci kavat mı? İkinci kat oradaki. İkincisi. İkincisi nasıl? Bir şeker. Tek. Bana üstü okey bana. Tepe kısımları. Şunlarla. Dünya okey 1 kvadrat metre hocam. 900 mesim, 950 mesim, yaxshi materialdan. Dolsa bular 950 mesimdan kelishtirib beriladi, xudo xolasa.
tushunarlik. Misol bitta narsaki, Uzrayevdan kelsa, bir anchadan beri ko'rayotgan obunachilarimiz bo'lgan bo'lsa, bir kelishtirib, bir 10% chegirma qilib beriladimi? 10% Xudo xolasa, bo'ldi, yo'lda qilib beriladi. Uzrayevdan oldik deysiz, telefon qilasiz, Xudo xolasa. Daha önce boyunca darvazamız turgandı ki o kaşkadar yok yakka bakkada. Şu darvazanın tepe kısmı bu. Tepe kısmı. Bunu yine uzakta çıkart edik o. Çünkü yine bana kakalı maydalap koyulabilir bu. Maşinaki artış için? Maşinaki artış için. Sıkış için de. Sıkış için. Uz borgandan ki. Ulan başka kıvalar değil. Bu adaşımıza streçle opçit yapsınlar. Ha. Şunerlik. Bana dostlar. Bir yerler şüphekülüpçe bas. Şunerlik. Yani bir de işlerimizden korsatırım, ama nasıl bir kurdu dostlar, asertilerde dağılası. Biz bilen kolaylar, yine de yengililer korsatamız inşallah. Takas kalırsa bu da olursa korlayın. Bu da olası. Bir hicaret alaka geç korasılar dostlar. Biz ise pazarlığa gittik. Dostlar, Şamshiboy bozoriga kirib keldik. Xudo xolasa Sheyx Hikmatulloh akamiz joylaridan birinketin yana shtampovka bormi, boshqa-boshqa yangi gullarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Qaysi yangi gullarimiz bor? Endi shtampovkalarni ko'rsataylik. Joyimiz bunaqa darvoza qo'rqmas o'kay. Uzun sexlardan chiqqan darvozalar bor, ko'rsataman. Mana darvoza mana shtampovchini. Bizda boshqacha chiqdi-da, nimamiz skromniyroq chiqdi. Bizda asosan skromniy variant ko'p qilamiz. Skromniy tortyapti. Skromniy variant ko'p qilganimizga o'sha talab ham o'shancha deymiz. Xolasi tepasiga gulbos berishlaringiz mumkinmi? Mumkin, ha. Mumkin ekan. Mana shu narsa 550 ming so'mdan biru 2 li list. Aha. Biru 2 li list. 6 ga 4 profil, 2 ta yo'na 8 ga 8 8 ga 6 qilamiz. O'yarini tagini 8 lik yoki 10 lik rossiyalik shiver qadarim. Mosha kirgan izil qolmasdi. Moshaga kelganda ezilib bosib qolmasin. 2 lik list bo'ladi o'ka bu yerda. 2 lik, aha. Bu ham 2 lik list bo'ladi o'ka bu yerda. O'zi puli 09 qilganmiz o'ka mana. Buni 09 qilingan. Mana shuni o'ka 2 lik qilib o'ka ichida yo'llarni, oyog'ini taglarini qilib rossiyalik shiver qilsam bo'ladi. U talabga ko'ra narxiga kelishgan holatda 550 ming so'mdan 600 ming so'mgacha qilib beraman. 550 mingdan 600 minggacha qilib berilar ekan. Mana shuni ham so'rasiz, o'zi o'rnatganim bor, aka videosi bor, orqalarining rasmi bor, videolari bor. Ustida deb turib, mana shuni ko'rishyaptimi? Hozir mana shu yerda screenshot qilib turib, menga tashlasin o'sha nomerimga. Telegramdan, e-maildan, WhatsAppdan o'sha men ko'rsataman, aka. Xudo xolasa. Mana deb xudo xolasa. Munisi ham juda boshqacha ekan, menga yoqdi lekin, mana orqasidagi. Bu qo'l mehnatiga aralashganmi? Ha. Polni qo'l mehnati. Ha, polni qo'l mehnati. Bu darvozaning nomi ham xudo xohlasa bu ancha bo'lgan buni chiqqan ekan. Yo'qmi? Sveti boshqacha ekan-da. 8-10 yil oldingi darvoza. Lekin o'shanga yarasha baribir qilamiz, baribir qo'rqitdi odamlar yo'qadinda xudo xohlasa yaxshi. Qalampir deydimi unda qiz? Qalampir. Ko'rinishidan topmayapman. Gap yo'q. Lekin o'sha millilikni yo'qotmagan tarzda chiqqan ekan. Tushunarli. 1 kvadrat metr o'sha qo'l mehnati mana 18 list to'ka bo'ladi. Aha. 18 li list qilganmiz, mana qalani ham chiqib qilgan aqlinga. Bu ham hammasi qo'l mehnatda bo'lgan. Hech bir joyda bir ishlab qo'yishning narsasi yo'q ekan mana. Xudo xolasa, bo'ldi gap yo'q. Xo'p, tepasi ham tepasi nima? Tepasi gul qilingan. Tepasi gul qilingan. Ha, list qo'yilsam bo'ladi, okay, lekin biror ishga list kerakam bo'lsa, okay, listdan qo'yilardi, endi ustida sal bir o'z darvoza o'zi ham harakatga bo'lganicha bir razmal tepasi ochib qo'yaylik. Havo aynan turadi, aka, vaqtsat ochib. Devorni o'rtasiga o'rnagan darvoza. Buni ham 1 kvadrat metr nokta 900 ming so'm, 950 ming so'mdan eng zo'rmasini olaveraman. Bu nechiga nechi shunda? Okay, buni eniga 420 okay. 420 eniga. Balan, lekin 370, 380. 370 380 atrofida. Bo'ldi. Misol endi zakazga ko'ra. Xolasi o'rtadan ham eshik ochib beraverasizlarmi shunga? Joyimiz kichikroq bo'lgan bo'lsa? Kichikroq bo'lsa katta qanot bo'lmaydi. O'rtadan ham eshik ochib beraverasiz. Bo'ldi. Xolasiz bu yerdan, xolasiz bu yerdan. Yaxshilar bilan ilgina qilsangiz, o'ka bir yomon chiqmagan lekin. Mana, Zarodan ko'rsatay mana sizlarga. Do'stlar. O'zimga ham juda ham niyabishni ko'rinyapti ko'zimga. Tumbalargacha qilganmiz-da, mana ondanlar tumbalar bo'lmasdi. Tumbalargacha bir boshqacha chiqqan. Bo'rtib chiqqan tumbalargacha qilingan ekan.
Bu şpeklopka mı, yok şpeklopka basma? Balızda tepsim, okey? Hı. Yok yok, bülüsü şpeklopka, okey, ama balızda tepsim. Şpeklopka dedi ki, cünlük şpeklopka bu, okey? Hı hı. Ana şpeklopka, şpeklopka çıkıyor. Doğlasın, bu oldu, gap yok. Hop, nabatta gitsin? Yok, skrol mu ya, okey? Bir yan skrol mu bana? Skrol, Ho, bunu kol mehnatı iken kvadrat kanak mı bunu? Bunu yok, 950 ise 950 ise. Enige boyuge kanak mı? Enige, okey. Bana şimdi iğne özü 380, okey, balarlık 360 lira kadar. 380 ise 360. 380 ise 360 lira kadar. Çünkü öyleyim, bana da olsa. Nabat takısı? Stampovka da mı olacak? Stampovka. Bunu ya, bu şey 550 metrenden kırıp veremiyor. Kuralısı 550 metrenden kırıp verirlerken. Hani bücetini sorakallarına bana da olsa. Stampovka. Mana bunisi bu haligi birinchi ko'rganimiz orqa tomonimi? Yo, oldi, oldi. Ha, bir-biriga teskari qilib qo'yib qo'yilgan. Mhm, tushunarli. Mana orqa tomonini ham ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar. Kraska, orqasi ham kraska ko'rishlaringiz mumkin. Tushunarli. Xo'p, buniki ham o'shnaqami kvadrati? Buniki ham xuddi shunaqa, 550 metr. Mana buni yoniga ham ko'rsatsangiz, mana bularni ko'rsatib, mana shunday bilan. Mhm, mana do'stlar, shvellarda yonlari ham rossiyski ekanda bu. Shvellar. Tushunarli. Gap yo'q. Xo'p. Bu nechiga nechi shunda? Meniga 3 metr bo'ladi. Oka balalarga 3.5 metr bo'ladi. Mhm, tushunarli. Xo'p, yanaki kvartiralarga zakazlar ham olasizlarmi? Zakazlar ham, kichkina domishlarga bo'ladi. Mana do'stlar. Lesnitsagachi. Lesnitsaga bo'laveramiz. Lesnitsa, kvartira ishi, kemalarga chiqaryapti-ku, shapka chiqaryapti-ku, dar o'zimiz. Ha. Ana shunaqalargacha bo'laveradi. Oma haligi birinchi o'rtada ko'rdik-ku, sexda. O'shanga yomon o'tirsa kerak unaqa. Yo'l beradi. Unaqalarga. Sizlar qo'yib beramiz endi, hozir va sizlar o'g'lar. Zakaz beraman deganda endi hozir qalbi ishimiz ko'payib ketdi, okey yo'q. Ozgina kundan keyin beradi. Birinchi darvozangiz o'rnataylik. Darvozangiz yo'qsa, keyin ustini ham qo'yib beramiz. Anaqa kaziroga ham qo'yib beramiz. Kaziroylarni ham qo'yib beraveradi. Gap yo'q. Значит, bu gapingiz bilan kelib chiqyaptiki, vaqtimiz bo'lsa, vaziyatdan kelib chiqib qo'yib beramiz. Yo, vaqtimiz bo'lsa edi, o'zimizni narsa qilamiz, o'zimizdan vaqt topamiz. Prosta bir oy ichida dedilar, men to'yim bor. Bir oy ichida kaziroqani ham darvozasiga qo'yib beringlar, aka. Kaziroqlar darvozasiga bir oy ichida ulgurmaymiz. Men darvozangizni qo'yib beraylik dedik. Kaziroqani ham qo'yib beramiz, o'ka, ustidagini. Ha, ya'ni sizlar uspet qilmay qolasizlar, zakaz ko'pligini hisobga. Ha, bergandan keyin ertaga bir ana qilib qolamiz. Xijolatchilik bo'lmasligi uchun. Uyalib qolamiz o'zim. Ha, yana yangi nimalar bormi, dizaynlar? Hozircha shu o'yin. O'zimizda darvozamiz, okay. Uzunmasi katta qilingan. Uzun qo'limizdan keladi. Boshqacha darvozalar bizga berayman, lekin uzunmizda hozirgi darvoza 200 dan ortiq adashmasam, ko'p darvoza, okay. Turi bor. Ha, Telegram ham, shtampovkalar ham hammasini darsalari bor, o'qib olasiz. Hammasi ham beraveradi. Telegramdan ham chiqsak bo'laveradi. Telegram, Imo, WhatsApp nomerlarimiz. O'shaga bepul dostavka. Dostavkamiz bepul. O'zimiz bir o'lchashlarimiz. Uka darvozani jo'natib bering. Qo'l mehnati darvoza, o'sha listik darvoza bo'lsa, o'shlar rabota deysa, o'shlar rabotlar tashlab beramiz. Biz mana unaqa adresdamiz ustidan. Menga mana shunchalik darvoza kerak. Uylarning rasmini jo'natsa, men o'zimiz ham endi mana shuning ichida yurganimiz uchun bitta uyga qanaqa darvoza yarashadi, qanaqa turadi, ana shularni ham bilamiz. Qo'ldan kelganicha okey, maslahat beramiz. Biz yana bir narsaki kallamga hozir kelib qoldi. Misol Rossiyadan pul kelayotgan. Misol pasportimizni berib turib zalogga bir iloji bormi 12-15 kunda pulini qilib bersak? Yo, bir lasta. Bir darvoza yasaguncha. Zalog berishlar ham shart emas, okey, bu endi bir zalog bilan pasport bo'lmab turib aytilgan mumkin emas, okey. Usta, mana ko'rasiz, mana ko'rasiz, deyish yo'q, qo'llar kelgan, chunki kelishib qilib beriladi. Bo'ldi, o'sha tomonga ham jichi yor. Xudo xolasa. Hamma charovat har xil, okey, ba'zi odam uyida 500 dollar, 1000 dollar pul turadi, okey, ba'zi odam uyida 50 dollar, 100 dollar ham pul turmaydi, okey, har xil. Juda ko'p joyga boraverganimizga o'xin, har xil sharoitda odamlar borda to'g'ri. O'shanga aytyapman, okey. Bo'ldi. Xudo xolasa aloqaga chiqsin, boshqa qilsin, nasib bizga bo'lgan bo'lsa, okey, qilib beramiz. Inshaalloh. Sizga ham kattakon rahmat. Sizga rahmat, okey. Sog' bo'ling. Ko'rganda ko'rishguncha. Okey, yaxshi kunda ko'rishaylik.